Bular tergovchi, prokuratura, sud uni nohaq hibsga olganligini men guvoh bo'ldim. Ha, davlat yerlarini talon-toroj qilgani uchun ular hozir qonun oldi, tergovda javob berishyapti. Ulug'bekni qasddan bir necha mansabdor shaxslar va fuqarolar birlashib turib, nohaqdan bir oydan beri hibsda saqlab turibdi. Nohaq ushlab turganiga hali ular javob berishadi. Aybi bo'lmasa qo'yib yaringizlar. Iltimos sizlardan. Qiynalib ketdik bizlar ham. 6 bolam bor. Mana ishda o'g'lim bor, ishda qizim chiqarmadim. Ayla bordir, bola chaqa bordir. Iltimos sizlar chiqarib beringizlar men erim. Shaxsiy adovat tufayli qamab ushlab o'tiribdi. Nima qilishni bilmayapman. Kimga murojaat qilay? Bu qonunlar Qashqadaryoga Chiroq tumaniga yetib kelmaganmi? Bu yerda inson qadri qani? Iqtidoriy jamoat tuzumi deya, feodal tuzumi deya yashayotganimiz yo'q-ku. İsmim Muraynim G'ulom Abdurahmanovich, Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani, Uyshim mahallasi, Uyshim qishlog'ida yashayman. Men bu murojaatni Tog'ayev Ulug'bekni nohaq qamalgani hibsga olinganligi bo'yicha murojaat qilyapman. Bu yerda juda katta nohaqlik, adolatsizlik bo'lyapti. Chunki bular tergovchi, prokuratura, sud uni nohaq hibsga olganligini men guvoh bo'ldim. Ular Oqchiva mahallasi, Qo'rg'ontepa qishlog'ida yashovchi Aliyev Abbosbek degan yigit Tog'ayev Ulug'bekning ustidan ariza bilan murojaat qiladi prokuraturaga. Bu murojaatda shuncha 31 million pulim bor deb turib murojaat qiladi. Yozuvlari, zapislari bo'ladi. Uni biz keyin so'raganimizda Abbosbekdan so'raganimiz haqiqatdan pulimiz bor dedi. Yo'q, yolg'on gapirmagin dedik. Ulug'bekka aytdik. Ulug'bek aytdiki, shu gap rostmi Abbosda deb so'radik. Yo'q, yolg'on dedi. Ulug'bekni hibsga olishdi. Hibsga olingandan keyin bizlar tub mohiyatini, sababini aniqlash uchun nimaga bordik? O'sha Qo'rg'ontepa qishlog'iga bordi Abbosda. Qishlog'i bordi. U yerda Aliyev Abbosbek, Salim Ulug'beklar bir necha yillar oldin ular mol bozorida hamkorlik qilib, birgalikda savdo qilib yurishgan. O'sha savdo davrida Abbosdan Ulug'bek 29 millionlik mol oladi va 3 million unga naqd pul beradi. Bir necha vaqtdan keyin uni Abbosbekning jiyani Salim degan yigit o'zaro kelishadidagini menga mana Abbos tog'amni nimasini mollarni, pullarni menga bersang, men ushlab turaman. Abbos tog'amni o'zim kelishdim dedi. Keyin Ulug'bekning uyidan bitta ot bilan bitta sigirni olib ketishadi. Olib ketib turib, u yerda o'zaro kelishadi, Rashid bo'ladi. Undan keyin bir necha vaqtlardan keyin Abbosbek Ulug'bekni ustidan ariza bilan prokuraturaga shikoyat qilyapti. Lekin Ulug'bekda bir so'm puli yo'q, yo'q ekan. Biz uni sababini tumxatini borib turib, uyiga borib, og'aynlar bilan gaplashganimizda ular tilxat yozib berishdi. Ulug'bekda hech qanday ular puli yo'q ekan. Buni qonuniy baholamasdan, xolisona atrofcha tekshirmasdan Chiroqchi tuman ishchilar bo'limi, prokuratura, Chiroqchi tuman sudi noqonuniy hibsga olyapti. Keyin ular Aliyev Abbosbek uni hech qanday puli yo'qligini, hech qanday da'vosi yo'qligini kelib turib tergovchiga hech qanday da'vosi yo'qligini yozib berdi. Keyin uni nima uchun, yana nima uchun ushlab turibsizlar? Da'vosi yo'q ekan buning deganimizda aytayaptiki, yana bir kishi da'vo qilyapti deyapti. Tog'ayev G'ayrat degan fuqaro 24 million pulim bor deb da'vo qilib ariza yozibdi. Lekin Tog'ayev Ulug'bekni, Tog'ayev G'ayratni hech qanday asosi yo'q, tilxati yo'q, guvohi yo'q, zapisi yo'q, hech qanday asossiz ushlab turibdi. Men tergovchining oldiga borib, nima sababdan ushlab turibsizlar, nimaga asosan ushlab turibsizlar deganimda, shu ariza yozgan. Arizani asosi bormi desam, aytadiki, u xudodan qo'rqadi-ku, xudodan qo'rqadi-ku, qanday tuhmat bo'ladi bir kishiga dedi. Men aytdim, xudodan ming marta qo'rqmaydigan odamlar, tuhmatchilar juda ko'p dedim. Qonuniy asosga nima ishlab tursizlar, qo'yib yuboringlar. Keyin yaxshi bo'lmaydi. Davlatimiz qonunlar bor, qonun hammaga barobar. Keyin yaxshi bo'lmaydi sizlar noqonuniy ishlab turganlaring deganimda, menga hech narsa deb javob bermadi. Bo'ldi, qonunni ko'ramiz deb turib, chiqarib yuborishdi. Keyin mana bu prokuraturaga keldik. Prokuratura kelib turib, nima uchun hibsda ushlab, Ulug'bekni nima uchun hibsda ushlab turganligini kelib men bizlar kelib so'raganimizda aytishyaptiki, bu yerda hech qanday bizda nimamiz yo'q, ma'lumot yo'q, barcha hujjatlar ichki ishlar bo'limiga o'sha yoqqa borib uchrashinglar deb javob berib, bizlarni sarson qilyapti, hech qanday bizga javob bermayapti. Ichki ishlarga borsak, dediki, qarshiga matbuot xizmatiga. Yo'q, biz matbuot xizmatida ishimiz yo'q. Nima sababdan, nima asosga ko'ra hibsda ushlab turganligini biz bilmoqchimiz. Buni bizga sira aytishmayapti. Biz buni nima uchun ishlab turganligini umuman tushunmayapmiz. Shuning uchun murojaat qilishga majbur bo'ldik. Prokuratura kelganimizda bizga Tog'ayev Ulug'bekka nisbatan hech qanday da'vomiz yo'q deb javob berishyapti. Muqaddam bir necha oylar biz murojaat qilgan edik YouTube kanaliga. Bu yerda bizning qilgan murojaatlarimiz, hamma shikoyatlarimiz asosini topdi. Davlatimiz barcha qonun buzilishlar bo'yicha holatlar bo'yicha tekshirib turib, hozir tergov davom etyapti. Biz Tog'ayev Ulug'bek o'sha qonun buzilishlarining hammasini sirlarini oshkor, jinoyatlarni oshkor qilgandan keyin Jinoyat kodeksining 205 moddasi, 209 moddasi, 168 moddalari bo'yicha ularga jinoyat ishi ochilgan. Ha, davlat yerlarini talon-toroj qilgani uchun ular hozir qonun oldi, tergovda javob berishyapti.
Bu ise bu narsaların hakikatini açıp bergani kimlergadir yokmadı va Ulug'bekni qasddan bir necha mansabdor shaxslar va fuqarolar birlashib turib nohaqdan bir oydan beri hibsda saqlab turibdi. Buni asosiy mo'shab turgan sababi Anvar Qiyomovning sinfdoshi Salim degan bolani tuhmat qildirib jang'alar buni. Qiyomov aralashib qomat o'tiribdi shuni. Hech qanday puli ham ishtimasi yo'q ular. Hozir ko'p odam tergov beryapti oldin o'tib ketgan uchun buni. Jinoyat ochilib qolgani uchun qiyomim shu hozir buni qamatib qo'yib boshliq bosqib yermoqchida javob bermoqchi. Ularni jinoyatini. Bu jinoyat ochib berdi ular bu hammasini. Qonli jinoyat tergov qilyapti. Mana viloyat prokuraturasida Temirov degan odam kelib, qonli hammasi tasdiqlandi, tasdiqlab berib ketdi bu yerga. Biz Ulug'bek Tog'ayevning nohaq ushlab turganligi, ichki ishlar tomoni va prokuratura tomoni nohaq hibsga olinganligi to'g'risida ma'lumot olish uchun mana tuman prokuraturasiga kelgandik. Ular bizda hech qanday ma'lumot yo'q. Ichki ishlar Chiroqchi tuman ichki ishlar bo'limi hamma ma'lumot saqlanyapti. O'sha tergovchiga borib uchrashinglar dedi. Biz Chiroqchi tuman ichki ishlar bo'limi tergov bo'limiga kelganimizda men Sharsabzdaman deb telefonda shunday deyapti. Sizlar bilan gaplashmayman. Gaplashadigan shim yo'q, deyapti. Bosh tergovchiga telefon qilganimizda ham bosh tergovchi ham shu gapni aytayapti. Viloyatga boringlar. Viloyat matbuot xizmati barcha ma'lumotlar bor, o'sha yerga borib ma'lumot olasizlar. Hammasi o'zidan qochirib ma'lumot berishdan qo'rqayapti. Nohaq ushlab turganiga hali ular javob berishadi. Barcha tergovchi va prokuratura sud ham javob beradi nohaq ushlagani uchun. Men Elmirzayev Navbat, Tog'ayev Ulug'bekning rafiqasiman. Aybi tasdiqlangan yo'q, qamab o'tiribdi. Bir oydan beri nima qilishni bilmayapmiz. Bolalarim 6 bolam bor. Nima ahvolimiz og'irlashib qoldi. Aybi tasdiqlangan yo'q, hamma arzalarini qaytarib oldi. Lekin qamoqda ushlab o'tiribdi. Pul berib qamab o'tiribdi. Bilmayman, nima berib qamab o'tirgan bo'lsa qamab o'tiribdi. Buxoroda qamoqda o'tiribdi. Savolim bizit bu. Mana mendan pul jangdi. Bizda ayuzu. Assalomu alaykum prezident bo'a. Dedam ayib yo'q, qo'yib yozin. Uza dedam sog'indi. Bir oydan beri qomib o'tirdi. Hech qanaqa ayibi yo'q dedamning. Dedam qo'yib yozin, hech qanaqa qog'oz yo'q edi. Tugmatdan olib pul berib qomib o'tirib bilmaymiz Buxoroda. Bir oydan beri edi yo'q. Bizda dam sog'inib ketdi. Bizi altı çıkardığımız, iki işimizi, iç işimizi, nereye yok. Biz zaten bakıp geldik, hiç kim bakmıyordu. Bizi kıyınlanıp gittik. Dedem ayıbımızı koyacaklar. Uşağı tıkılın sizlerden, bala var, sizlerden fazlat var, oyla var. Bizi güzelşimizi oğlu koymanlar. Koyacaklar dedemde. Ayıbımızı ne kadar oturup tutar. Ayıbı yok, kuru kama oturup tutar. Nimadan qolib o'tirganini aytmayapti. Avval pul berdi deb, mayli bankka qo'yamiz dedik. Endi puling kerak emas deb o'tiribdi. Nima qilishni bilmay qoldik. Salim akaga bizlar ot bilan mol beruvdik. Abbas aka uni qaytarib, molini qaytarib oldi, pullarni qaytarib oldi hammasini. 3 million uchun shitib arza yozib, tugmatdan qamab yubordi. Arzasini qaytarib oldi. Lekin qamab o'tiribdi. Hech qanday arza ham yo'q, tushunsa yo'q. Tog'ayev G'ayrat hujayinimda istan arza yozgan 24 million pulim bor deb 24 million puli yo'q hech qanaqa qarzi ham yo'q lekin shu arza istda ushlab o'tiribdi qanaqa isboti ham topmadi sudda chiqdi ma'muriy sudda bo'lgani uchun ma'muriy sudda tasdiqlandi hujjat ham chiqqan lekin qamab o'tiribdi aybi bo'lmasa qo'yib yuboringlar iltimos sizlardan qiynalib ketdik bizlar ham 6 bolam bor mana 3 o'g'lim bor 3 qizim chiqarmadim sizlarda ham farzand bordi iltimos oila bordir bola chaqa bordir iltimos sizlar chiqarib beringlar meni erimni poraxo'r aybdor shaxslarni yer olib sotarmanlarning aybini ochganimi erim shundan keyin qamoqqa olib boshladi davlatga foydam tegsin deb nohaqlarni ochay deb shu ishga qo'l bog'ladi. Ilga xizmatim bo'lsin deb anoqdi. Bu bo'lmadi. Shundan keyin qamab tashladi erimni. Shaxsiy adovat tufayli qamab ushlab o'tiribdi. Nima qilishni bilmayapman. Kimga murojaat qilay? Iltimos, menga yordam beringizlar. Ulug'bekni nohaq, noqonuniy hibsga olingani to'g'risida men tergov bo'limining boshlig'i, o'sha tergovchi Chiroqchi tuman tergov tergovchisi Poyonov Dilshod bilan gaplashganimda
29 milyondi, nima qilsa to'lasa chiqadi dedi. 29 milyondi, uni bo'yinlariga olishdi, u narsa bo'lmagan ekan, hech qanday davom yo'q deb Aliyev Abbosbek tergovchining oldida hech qanday e'tirozim yo'q, mening hech qanday davom yo'q, barcha zarar qoplandi deb yozib berdi. Undan keyin Ulug'bekni hibsdan ozod qilishga ular va'da berishgan edi. Lekin chiqarmagandan keyin men yana borib surishtirdim. Nima uchun chiqarmayapsizlar? Barcha zararlar qoplangan-ku deb borib murojaat qilganimda aytayaptiki, Tog'ayib G'ayrat 24 million pulim bor deb o'tiribdi. Arza bergan dedi. Arza bersa beraveradi, lekin uning qanday asosi bor ekan? Tilxati bormi, guvoh bormi yo zapsmi, nimasi bor? Deganimda hech narsasi yo'q. Aytadiki, Xudoda hech kamchi dedi, Xudodan hamma qo'rqadi, Xudodan hamma qo'rqadi. Puli yo'q odam pulim bor deb aytmaydi dedi. Yo'q, adashasdim tergovchiga. Odamlar tuhmatdan ham hech narsadan qaytmaydi deb aytdim. Isbotini topmasa qanday ushlab o'tirish mumkin? Garov puli evaziga qo'yib yuboramiz deyishdi. Undan keyin yana keyin borganimizda, yo'q, garov puli evaziga ham qo'yib yubora olmaymiz deyishdi. Lekin qonunda garov puli evaziga qo'yib yuborish qayd etilgan qonunlarimizda. Lekin garov puli evaziga to'lasak ham, Tog'ayib G'ayrat pulini to'lasak ham, lekin qo'yib yubormaymiz deb aytishyapti. Buni nima deb tushunish mumkin? Bu qaysi qonunda yozilgan? Bu qonunlar Qashqadaryoga Chiroq tumaniga yetib kelmaganmi? Bu Oliy Majlisda, Senatda qabul qilingan qarorlar bo'lsa kerak menimcha. Lekin bu Chiroq tumaniga yetib kelmagan shekilli. Qonunlar ishlamayapti. Garov puli evaziga qo'yib yuboraman deyishdi, lekin yana garov puli to'lasanglar ham qo'yib yubora olmaymiz deb yana o'zlarining gapidan qaytishyapti. Mana bu yil prezidentimiz inson qadrini ulug'lash yili deb e'lon qildi. Bu yerda inson qadri qani? Biz rivojlanmagan ya bir qoloq, bir ming yil oldingi bir ibtidoiy jamoat tuzumida, feodal tuzumida yashayotganimiz yo'q-ku. Hozir rivojlangan, butun dunyo taraqqiy etgan, mana shunday texnika, taraqqiyot asrida biz qanday qilib turib-turib isbotsiz xohlagan odam bitta arza bersa, xohlagan odam qamab yuborib bersa, bu nima deb tushunish mumkin? Bu inson qadri qayerga boryapti? Qonunlarga asoslangan, himoyalangan demokratik tuzum deymiz. Qani bunday demokratik tuzum? Qani qonun? Qani kodeks? Bu narsa faqat qayerda ishlayapti bu qonun? Senatdami, O'zbekistondami yoki boshqa joydami? Qayerda ishlayapti bu? Bizi Chiroq tumaniga yetib kelmayaptimi? Agar Chiroq tumaniga yetib kelmayotgan bo'lsa, Chiroq tumaniga Senat kesimdagini Oliy Majlis kelib turib boshqacha qonun chiqarsin. Chiroq tumaniga bu qonunlar ishlamaydi deb aytsin. Keyin biz ishonamiz, keyin boshqa qonunlarga biz rioya qilishga majbur bo'lamiz. Ishlaydigan qonunlarga rioya qilishga majbur bo'lamiz. Men Tog'ay Ismatulloh, Tog'ay Ulug'bekning otasi bo'laman. O'g'lim Ulug'bekni bir oydan beri 8-dekabrdan buyog'iga hibsga olib o'tiribdi. Buning qanday gunohi bor, biz bilmaymiz, lekin borsak bir isbotsiz arzani ko'rsatadi. Tuhmat qilyapti. Isbotini topgani yo'q hozirgacha ham. Aytdim bir tergovchiga, guvohlarni olib kelib o'ynab qo'yinglar dedim. Tergovchiga gaplarni gapirdim. Mana bolalarga ikki xalta un olib berdim, yana uchinchi xalta ham endi kerak bo'ladi. Ikki xalta ham narsaga kelgan. Hozir mana makron g'ovut ko'tarib keldim. Xurka ham yo'q. Mana orqasidan bora-bora sarson bo'lib, hech natija chiqolmagan bo'lsam, endi to'xtab qoldim mana. Isboti yo'q, bela hisga o'tiribdi bir oydan beri mana. Nima qiladim uni? Isbotini bizlarga aytsin, ko'rsatsin. Bizlar ham o'rganajak isbotini ularni. Isbot bo'lgandan keyin hibsga olsa ham, qamasa ham, u yarashadi hammaga ham, hamma narsaga ham.